yeryüzde hayot kechirgan yoki yashayotgan xalqlar ko'pchilikni tashkil qilgani singari muomalaning asosiy omili hisoblanmish tilni ham turlari juda ko'p va turfa xildir. Turfa olamning hozirgi videoroligi aynan sayyoramizdagi o'rganish uchun eng qiyin bo'lgan tillar haqidadir. Eslatib o'tamiz, ushbu videorolikdagi xalqlarning tillari bir paytlar Guinnessning rekordlar kitobiga o'rganish qiyin tillar nomi bilan kirgan. Tabasaranlar tili Dog'istonda yashaydigan xalqlarga tegishli mazkur til o'rganish uchun mushkul tillar reytingida 5-o'rinda turadi. Tabasaranlar tili Iron, Azerbaycan, shuningdek arab va rus tillarining qo'shilib yoki o'zgarib hosil bo'lgan til deb baholanadi. Sababi esa unda ushbu xalqlarning tillaridagi so'zlarni uchratish mumkinligi. Basklar tili Ushbu tildan Janubiy Fransiya va Shimoliy Ispaniyada yashovchi Basklar nomi bilan ataluvchi xalqlar foydalanishadi. Eng qiziq tomonlari shundaki, Basklar tilida 500 mingga yaqin so'z bo'lib, gapirganda ega va kesim oldin va keyin ham ishlatiladi. Lingvistlarning fikricha, bu tilda gapirganda gapni qachon tamom bo'lgani va hatto davom etayotganini ham bilish qiyin ekan. 2. Jahon urushi davrida amerikalik harbiylar maxfiy xatlarni aynan Basklar tilida yozishgani uni qanchalik murakkabligini bildiradi. Ruslar tili. O'rganish qiyin tillar qatoriga rus tili o'zining ko'p xalq orasida tarqalgani bilan emas, balki haqiqatdan ham tushunib bo'lmasligi uchun kirgan. Reytingda 3-o'rinda turishini esa hozir tushuntirishga harakat qilamiz. Rus tilida qariyb 47 ga yaqin xalq gapiradi. Rus tili sinonimlarga eng boy tillar qatoriga kiradi. Yana esa gapning tugagandan keyin uni qanday ma'no berishini tushunish uchun ruslar bilan birga yashab ko'rish kerak. Mana tilning qiyin tomoni. Oddiy misol, maktabga kiraverishdagi peshtoqdagi yozuvdan. Kaznit nilze, pomilovit. Qatl qilish kerak emas, kechirim. Oddiy shu so'z bir vaqtlar lingvistlar uchun dahshatli ko'ringan. Ular rus maktablarida bolalarni qatl qilisharkan degan fikrga ham borishgan. Ammo bu Rus xalqi ishlatadigan oddiy so'z xolos. Arab tili. Ushbu tilda 12 ga yaqin xalq gapiradi. Arab tili chapdan o'ngga yozilishi uchun emas, bitta harf 4 xil ko'rinishda va talaffuzda ishlatilishi uchun ham eng murakkab tillar qatoriga kiradi. Talaffuzda har bir harfning o'zgarishi uni boshqa bir so'zga burib yuborishi bilan ham murakkablik kasb etadi. Xitoy tili. Xitoy tili 87 mingga yaqin iyeroglifni o'zida mujassamlashtirgan tildir. Eng murakkablik tomoni ham aynan shundadir. Yozilgan har bir iyeroglif gapning nima haqida yoki so'z nima to'g'risida ekanligini bildirishi, bu uni tushunishni haqiqatdan ham mushkulligini bildiradi. Mazkur tilni yozilishini ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lib, qadimda elchilar bu tildan nomani eltishni umuman istashmagan. Sababi esa bu tilda yozilgan nomani boshqacha ma'noda tushunib, elchini qatl etishgan imperatorlar juda ko'p bo'lgan. Ayni damda yer yuzidagi o'rganish qiyin bo'lgan tillar reytingida Xitoy tili 1-o'rinda turadi.